Biz obunachilarimiz narxiga qiziqadi. Sizdan necha puldan necha pulgacha boshlanadi darvozalar narxi? Endi narxiga keladigan bo'lsak, bu ko'p odamlar bilishadi, vodiyda asosan vatani bo'lib qoldi darvoza. Xudo xolasa vodiyni narxida. Mana shularni mana shu ko'rib turgan holatingiz. Hurmatli obunachilar, vodiyning eng zo'r darvoza ustalari va nihoyat Jizzaxga tashrif buyurishdi. Ushbu ko'rib turgan darvozani hammasini zakaz qilishlaringiz mumkin. Eng qulay bu optim narxda va chiroyli narxlarda eng qiziq layt ko'rib bosib ko'rsalaringiz 50% gacha aksiyani sizlarga ko'rsatib o'taman. Hurmatli obunachilar, mana bahor keldi, darvozaga Jizzaxda qiziqadigan juda ko'p. Mana spesialist akamiz vodiydan tashrif buyurdi. Assalomu alaykum rahmatli aka, yaxshimisiz? Sog'ingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Kayfiyatlar? Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Mana mikrofonda olsangiz, xudoingiz yaxshi eshitiladi. Rahmatli aka, qani nima gaplar? Nimaga darvozalar kam? Darvozalar kamligi, yog'ingarchilik, boshqa sababli darvozalarni olib chiqmadik. Hozir seximizga borganda barcha darvozalar tayyor, taxt holatda, reklama deymiz endi buni. Reklama o'rindiqlari endi tayyorladik. Xudo xolasa asarti qilib, endi ruscha uzr, ruscha gapirdik. Asarti qilib joyga qo'yamiz. Aka, narxlar qanday bu yerda? Bu yerda narxlarimiz mana ko'rib turgan darvozalarimiz buni nima desa bo'ladi, 3 qavatli darvoza. Chetlari shveller bo'lgan. 1.7lik profilda ishlatilgan. 1.8lik listi, tepasida shirshavi deymiz o'zimizni mahalliy tilda shirshavi listlar bilan bo'lgan. Buni ikkinchi tomoniga o'tadigan bo'lsak, orqasiga stiglovata solib, shumka deydi xalq tilida. Ichidan shumkalari bilan bunaqangi stiglovatalar ishlatiladi. Shumka qilib 3-chi qavat bilan mahkamlaganmiz. Xudo xolasa bu darvozani yashash jarayonlarida o'zimiz tepasida turganmiz, kerak bo'lsa o'zimiz qarashganmiz. Aytilgan narsalar qo'yilgan har bir detaliga e'tibor bilan qaralganda, xullas kalom nima desa bo'ladi, yaxshi materiallar ishlatilgan bu darvozada. Lekin xizmatchilarga bitta savol bor, misol uchun sizda asosan bizni obunachilarimiz narxiga qiziqadi. Sizda necha puldan necha pulgacha boshlanadi darvozalar narxi? Endi mana shu ko'rib turgan darvozalaringiz bayram ayyomi munosabati bilan 50% skidka qilib beramiz. Batafsil ma'lumot uchun telefonlarga murojaat qilishlaringiz mumkin. Kvadratini. Endi orqasiga 3 qavatli bo'lib, ichiga stiglovata solinadigan bo'lsa, kvadratiga 85 ming so'm, 70 ming so'mdan aylanadi, ya'ni qo'shiladi kvadratiga. Lekin qarang, eng arzon kvadratli darvozangiz necha puldan? 500 ming, 400 ming, 300 ming. Eng arzon darvozalarimiz 450 ming so'mdan 500 minggacha bo'lgan darvozalarimiz bor. Endi uni materialida farqi shtambovka deymiz, shtambovkasi 1-1, 1-2, 1-3. 1-1 naqlangan darvozalar, 1-likdan qilingan darvozalarimiz 500 ming so'm, 450 ming so'm chiqyapti hozirgi narxda. Hozirgi narxda. Endi buni hozir shunda mana shu necha kvadratli darvoza? Endi mana shu kvadrati 10 kvadrat oshiqroq, 1.5 kvadratga boradi. Gapiravering aka, gapiravering. 1.5 kvadratga boradi. 10 kvadrat deb sanaganimizda ham 1 million hop, 200 dan bo'lganda 12 millionlarga borib to'xtaydi, xudo xolasi. 12 millionga kelib to'xtaydi-a? Bu o'rta me'yordagi darvozalaringiz. Bular o'rta me'yordagi darvozalar. Lekin mana bularchimi, bu ham chiroyli ekan mana. Bu eng arzon darvozalarimiz tipiga kiradi, shtambovka. Chetlari profil, profillari shanirlar turadigan tomoniga 1.5lik ishlatilgan. Eng arzon darvozalarimizdan mana shu. Eng arzoni mana shu. Eng arzon darvozalarimiz shu. O'shanda kvadrat qancha bo'lyapti buni? 450 ming so'mdan. 450 ming kvadrat, turishi necha pul mana shu? Buni turishi, hop, 5.5 millionlarga to'xtaydi. 5.5 millionga to'xtaydi. Vodiydan agar zakaz qilamiz, vodiydan xuddi shunaqa narx bo'ladi. Vodiydan xuddi shunaqa. Shunaqa? Xuddi shunaqa. Mana. Materiallarga kelib to'xtaladigan bo'lsak, bunga qanaqa material ishlatilgan? Shubhasiz. Qanaqangi materiallar, qanaqangi kraska asosan darvoza olayotganda misol uchun materiallari profil, chetlari 1.7likdan ishlatilgan. Buni shanir tomoniga 1.5lik 1-1, 1-2-lik stenali profillar ishlatilgan. Buni materiali 1-lik listini qalinligi, toza devo kraska i o'sha bankovoy deyishadi, lak avtomobilda lak ishlatilgan bularga. Yaxshi. Buni orasiga vata o'rnatyapsizlar. Bu 2 qavatli darvoza deyiladi buni. Ichida shumkalari bilan bunaqangi stiglovatalar ishlatiladi.
Bu şunpiyak ne iş? Şunpiyak ne iş? Bizde kette abi o magamız, kettecilerde. Aha. Şu kettecilerde orka işçilerde, kişkine işçilerde. Yüzge yakın, buda kalası, şu Turtavay Dago orkulunga, firma buna, uçuranı jarar alın. Lise, bir ikkilik lise çiletilgen. Olduğu orkası bir kıl. İçinde stikler atalarımla, zamukları, renkleri bir kıl bulup, bor uğruneydi, buda kalası. Bunu yani 21. Mart geçe, vede bir yalnız 21. Mart geçe uğruna tanımız, buda kalası. Kegan mujoz kataloglaringiz bormi? Kegan mujoz kataloglarimiz bor. Bunda har xil kataloglar bor. Misol uchun mana mashina shtam bo'lib keldi. Xo'p, endi yarmidan bu yog'iga o'tsak, o'sha narxlarda farqi bor. Lishli. Lishli darvoza deymiz, o'sha 18 lishda ishlatilgan, ruchniy robota, qo'lda qilinadigan darvozalar. Mana bolalarimiz shu 2 qavatlik, tepasida shirshab o'rnatilganlar. Mashinalar 1 million 100 ming, 1 million 200 ming so'mdan qilib beramiz. Mijoz tabiga qarab. Mana bolalarimiz bor. Hammasi shu qalin materialda ishlatilgan shular. Ha, qarang, xullas kvadrat necha pulda, necha pulgacha darvozalaringiz? Ha, darvozalarning eng arzoni hozirgi paytda 21 martgacha skidka qilayotganimiz 450 ming so'mdan ishdan bo'lib kela boshlanib 650 ming so'mgacha bo'layapti. 650 mingacha bo'layapti. Kitetken materyal yakarap.